Assalomu alaykum. Bularimiz qanchadan aka? 55 ming. 55 ming so'mdan. Xabar bu. 55 ming so'mdan xabar. 52 gacha razmi? 48 dan 56 gacha. 48 dan 56 gacha razmerlarimiz. Bunimiz qancha edi? Bularimiz 40 ming berib 40 ming so'mdan 52 gacha tushadi. 54 gacha. 54 gacha ekan, eng zo'ri katta razmerlar. Bularimiz-chi? Bularimiz 55 ming, 50 dan 60 gacha. 50 dan 60 gacha 55 ming so'm ko'ylakdi o'zi do'stlar. Bunimizchi? 100 ming 3 ta bor. 100 mingga 3 ta aksiyada do'stlar. Standart razmer 54 gacha tushadi. Bu kapalagimiz qancha endi? 45 ming. 45 ming so'mdan kapalaklarimiz do'stlar. Bu standart bo'ladi, sho'ra do'stlar, bemalol. Bularimiz bor 40 ming so'mdan edi. 40 ming so'mdan. 54 gacha razmerlar bor, 48 dan ko'raverasizlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor do'stlar. Nomeringiz nechi edi? 99 99lik 054 054 esdan chiqmasin. 93 93 a? Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlar bor. Dona kelsalar ham 5 ming ag'bag'ir разница bo'ladi xolos. Boboshbek bozoridan donaga ham olsalar ham bo'ladi. Pachkaga bo'lsa 12 viloyatga chiqarib berishadi do'stlar.